Şu mizelerse kovatken de 200-300 dolar ekonom kılışı mesela yavuz kurs otup gidermez ve sıfatlı şu mizelerse tenleş sizlerine kolları izle bolade. Uzunuzdan şu mizelerse haftan bir lege yapıştır bir aramıza 3-4 sloyu hemen kurs otup gidermez ve tırsık koramıza. Suma pagaş şey neyse cüdeyem zor bolade. Bir gelikte videonun okur geçe koramız. İstedet o zaman şu bize de akse boyunca 350-450 dolar şu mizelerse bağlı. Küçük haftan bir lege, katta haftan bir lege herhal. Keseleriz. Oficialni bize dealer hesablarımız, narx arzon plus garantiyam qilamiz. Ve kuniga bir 5-ta 6-ta avtomobil chiqaryapmiz. Agar sizlar şu gapimga ishonmayotgan bo'lsangiz, mana tasdiqi. Monza 1-si, Sentra avtomobili 2-si, Cobalt 3-si, X3 4-si, 5-si, Gentra 6-si ve oxirgisi 7-si Cobalt avtomobili olib qolganmiz. Shu mizalatsiyani endi test qilishni boshlaymiz. Tayyor bo'lsangiz, let's go. Avtomobil kuzovi Batin 3 sloy, 2 sloy vibrizalyatsiya bo'ladi va flex mahsulotimiz. Flex mahsulot umuman o'ziga suv tortmaydi. Suv bardoshligi juda ham zo'r, sasib ham ketmaydi. Avtomobildagi suv kirib qoladi-yu jami avtomobillar. Shunga qarshi yaxshi mahsulot, lekin bu ham 4 sloy, 2 sloy vibrizalyatsiya bo'ladi, termizalyatsiya bo'ladi va ichida akustikasi bo'ladi. Bu pollariga qilinadi, bu esa eshiklariga. Endi hozir sizlar bilan test qilib ko'ramiz. Masalan, Vatinni nimaga biz salon kuzoviga yopishtirmaymiz? Chunki su shim bo'ladi va sasib ketadi. Spetsial test uchun mana hozirgina shpritsda suv olib kelib qo'ydim. Qaranglar, masalan, suv kirdi. Sepfomiz, suv tortib oldi. Aflex mahsulotimizga suv sepsagiga suv ustida turadi. Ya'ni kuzovdan tashqariga itarib tashlaydi bu. Bu kerakli mahsulot. Shuning uchun biz shuni ishlatamiz. Bundan ancha bo'ldi biz atkaz qilib o'rganimizga. Yangi chiqib qotgan narsalarni ichiga biz sifatli materiallarni yopishtirib beramiz. Hozir endi zvuk izolyatsiyasini tekshirib ko'ramiz, qanaqa bardoshligini ko'ramiz. Telefonga skachat qilganmiz, shum o'lchaydigan detsibellik programma mana bu yerda turibdi. Hozir bitta-bitta tekshiramiz. Shummi? Bitta video qo'yamiz. Ko'chaning shumi bu. 100% baland turibdi telefon. Va tekshirib ko'ramiz. Avtomobil kuzovidan boshlaymiz. 94-95. Gapirsang ko'tarilib ketadi. ...92-93 decibel beryapti. Bu juda ham shumli. Avtomobil kuzovi o'zi shunaqa bo'ladi. Ating ishlatayotgandagi holatni ko'rsatamiz. ...81-82 decibelga tushdi. Va o'zimizdan ishlatayotgan Rossiya standartiga javob beradigan zavodda o'zi shunaqa eksperimentlar tekshirdik. Mana shuni ishlatinglar deyishdi. Pa garantiya bo'ladi va ovozini ancha-unchaga yo'qotib beradi. Tekshiramiz. Polga ishlatadiganimizni. ...75-76 ancha detsibelni pastga tushdi, shumma pogashenya qildi va kuzovga, eshik, tarpetkalarga ishlatadigan bu polga edi. Endi buni ham tekshirib ko'ramiz. Umuman zvuk yo'q. ...62-63 detsibel. Do'stlar, sizlarga shuni maslahat beramanki, hammasi sifatli premium segmentda ishlatayotgan shu izolyatsiyalarni tavsiya qilamiz. Narx arzon, dealer bo'lmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqasizlar. Har bitta qilinayotgan ishga garantiya beramiz. Professionalni shu izolyatsiya mana ekstrem bo'ladi. Qiziqqanlar bizga telefon qilib kelaverasizlar.